Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilarimiz, hafta kuniga, seshanba 2023-yilning 11-aprel kuni. Demak, bugungi videorolimiz Buxoro viloyat Romitan tuman bog' saydon edimi? Bog' saydon mahallasidan bo'ladi. Demak, videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'sh, ona bola qo'yilardan ikkitaliklardan so'ragan akalarimiz bordi, uchtaliklardan, bittaliklardan so'ragan hammasidan bordi. Demak, obshi kamiga 70tadan ziyodroq berib qo'y qo'zlarimiz. Kimga qaysi ma'qul? Hammasini bitta-bitta syomkasini qilamiz, xudo xolasa. Akamiz uylardan o'tgan safar syomka qilganimizga ko'pchilik adelni video qilib tashlang degan ekan. Shu uchun adelni, hammasini adelni videosini qilamiz. Bittasi qaysini bolasi qo'chqor, qaysini bolasi urg'ochi to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Videomizni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz. Qani biz boshladik. Ona bola sigir ham sotuvganmi? Yo'q. Xo'p, demak qo'y qo'zlarimizdan boshladik. 3 ta tuqqan varianti. Birinchi o'ringa demak 3 ta tuqqan varianti qo'yimizni ko'rsatamiz mana. 3 ta bolasi ham oldida, uchalasi ham qashqa. Mana. Uchinchisi mana u mana. Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'ochimi? Yo'q, ana shu qarasi qo'chqor, ikkitasi urg'ochi aluvchilar. Xo'sh, demak mana u qashqalari urg'ochi, bittami yo'q, chetdagisi qo'chqor mana unisi mana. Toza tug'ilgan taxminan 1 haftalik atrofiga bormi? 5 kun. 5 kunlik. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Bu qo'yitgan. Mana bolalar. Xo'sh, mana qo'y ko'zlarimizni umumiy ko'rinish, qo'yimizni o'zi anchagina yirikroq. Narxi qancha buni? 4.5 million. Demak, 3 ta bolasi bilan 4.5 million so'm narxi aytilayotgan 10 bola qo'yimiz. Bu birinchisi. Demak, hammasini bitta-bitta 2 bolasi bilan, 2 bolasi bilan bu yog'ni ko'rsatib o'tamiz. Faqat bitta 3 talik orasiga, qolganlari hammasi 2 talik tuqqan variant. 1 taliklar ham bor. Ularni ham ko'rsatamiz. Shohdor qo'chqor so'ragan akalarimizga, shohdor qo'chqorimiz ham bor akamizga. Xo'sh, demak keyingisi ona bola qo'ylarimizdan 2 ta tuqqan variant. Qo'yimiz taxminan 2-chi qorin bo'lsa, 3-chi qorin, 3-chi qorin tug'ishi 2 bolasi ham urg'ochi. Qora quloq qo'ylarimizdan mana. Qo'yimiz umumiy ko'rinishi 2 bolasi ham urg'ochi. Narxi qancha buning? 4.5 deyamiz. 4.5 kelishtirib beriladi. Chunki bolalari yirikroq. 3 talik nima? 3 talik ham 4.5, 2 talik ham 4.5 degan akalarimizga. Demak, bolalar ancha yirikroqligi uchun narxi 4.5 million so'm. Buni ham kelishsangizda bo'ladi. Qo'yimiz 3-chi qorin tug'ishi yillar foydalanasizlar xudo xolasa bu qo'y qo'zlarimizdan. Xo'sh, demak keyingisi qora quloq qo'ylarimizdan 2 bolasi qo'chqor. Qo'yimiz ham yirikroq. Xo'sh, taxminan 3 qorin tuqqanmi? 3-chi qorin. 3-chi qorin tug'ishi. Mana bolalari. Eshik ko'tiring chiqmasa nima? Bolalari ham o'ziga o'xshagan anchagina yirik buni bolalari ham. Narxi qancha bo'y aka? 4.5 deymiz. 4.5 kelishtirib beriladi. Qo'yimiz 3-chi qorin dedingizmi? 3-chi qorin. 4.5 kelishtirilasizlar. Xo'sh, demak dostavka xizmati haqida aytib o'tsam, ko'proq oladiganga O'zbekiston bo'ylab dostavkasi bor, faqatgina kelishilgan holda bo'ladi. Buxoro bo'ylab dostavkasi tekin. Bitta olasizlarmi, 3 ta olasizlarmi, Buxoroni O'zbekiston Buxoroni xohlagan joyga dostavka qilib beradi qo'y qo'zlar. 2 bolasi ham qo'chqor. Buni kishi. Buniki emas, bu oqqaroncha boshqa. Xo'p. Xo'sh, demak keyingi ona bola qo'yimiz. Bir qo'chqor, bir urg'ochi. 2-chi qorinmi? 3-chi qorin. 3-chi qorin. Narxi qancha? E'tibordan zo'rroq qo'ylarimizdan mana. 4 million so'm narxi. Bir qo'chqor, bir urg'ochi narxi 4 million so'm ona bola qo'ylarimizdan. Bu ham xuddi shuni. Ha, e'tibordan zo'rroq ekan. E'tibordan zo'rroq. Qo'yimiz o'zini 25 kilo go'shti bormi boyaga? 30 oshdimi? Xo'p, telefon qilaverasizlar. Telefon raqam ekran yuziga bo'ladi. Ikkitasi urg'ochi. Bittasi qo'chqor, ikkitasi urg'ochi. 3 talik tuqqan qo'ylarimizdan demak. Xo'sh, 1 oylik bo'lganmi bachalar? 1.5 oylik bo'lgan. 1.5 oylik. Bolalar demak 1.5 oylik. Narxi qancha bu? 4 million. 4 million so'm. Demak 3 ta tuqqan qo'yimiz ham 4 million so'm narxi mana. Bu uchun ham aloqaga chiqasizlar. Qolganlarini ham ko'rsatib boramiz o'zlarida. Inomarka qo'ylarimizdan mana. Inomarka qo'yimiz nechinchi qorin bo'y? 3-chi qorin. 3-chi qorin qo'chqor. Urg'ochi ekan. Ikkalasi ham urg'ochi mana. Zo'r cho'laman degan akalarimizga mana. Qo'yimiz yirikligiga e'tibor qilasizlar. Qo'yimiz anchagina yirikroq. Narxi qancha bo'y? 4 million. 4 million so'm. Kelishtiriladi. Aloqaga chiqasizlar. 3-chi qorin tug'ish qo'ylarimizdan 2 bolasi ham urg'ochi. Mana qo'yimiz orqa tomonda ko'rinishi. Hisori qo'ylarimizdan. Bolalari ham hisori. Bolalari ham hisori. Xo'p, oqi urg'ochi, qorasi qo'chqorcha. Mana. Qo'yimiz 1-chi qorin tug'ish yosh qo'ylarimizdan narxi qancha bo'y? 3 million. 3 million so'm. Mana orqalaridan ko'rinishi. Ko'pchilik aytishi mumkin, nimaga hammasini adelni video qilasiz? Ko'pchilikka adelni shuni atmetka qilib tashlasangizlar, shu akamiz demak sizlarga shu qo'ylarimizdan qaysi ma'qul o'shasini demak kelishtirib beradi. Mana qo'ylarimiz umumiy ko'rinishi. 1 yoshar qo'yimiz, 1-chi qorin tug'ishi. Xo'p, demak 2-chi qorin tug'ish qo'ylarimizdan qo'chqormi? Ha, bittasi qo'chqor. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Duraga qo'ylarimizdan. Qo'yim bolalari ham duraga, o'zi ham duraga qo'ylarimizdan mana orqalaridan ko'rinishi.
Narxi qancha? 4 million. 4 million. Kelishiladi mana. Qo'yimiz umumiy ko'rinishi. E'tibordan zo'rroq qo'yimiz, og'roq emas, e'tibordan o'rta badandan ham yaxshiroq qo'yimiz deb. Ikkinchi. Demak, ikkinchi qorin tug'ish qo'ylarimizdan biri qo'chqor, biri urg'ochi. Bollari ham yirik-yirik qarab o'ziga teng bo'lgan qo'yimiz. Narxi qancha bo'y? 3.5. 3.5 million. Mana, ikkinchi qorin tug'ish qo'ylarimizdan ancha yillar foydalanasizlar. Shoxlik qo'yimiz mana. Shoxlik desangizlar, shuni o'zini chiqarib yuboradi akamiz demak, mana. Umumiy ko'rinishi. Optim oladigan akalarimiz bo'lsa, bera 70 tadan ziyod dedik. Optim oladigan akalarimiz bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqinglar. Mana qo'ylarimiz opish ko'rinishi, umumiy ko'rinishi bera qo'ylarimiz. Xo'sh, bu yoqqa shoqdor qo'chqorimiz ham bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Xo'p, bu qo'yimizni 3-talik tuqqan qo'ylarimizdan mana. Inamarka qo'yimiz. Qo'yimizni o'zini jivoy bo'lsa ham 80 kilodan ziyodroq, 40 kilodan ziyod tepa go'shti bor mana shu qo'yimiz o'zini. 3ta bolasi ham qo'chqor. Mana urug'chilik uchun olaman degan akalarimiz bor. Qo'yni ham zo'ri, bolalarini ham zo'ri. Narxi qancha bo'y? 3-chi qorin dedingizmi? Uchalasi ham qo'chqor. Narxi qancha? 5 million aytilishi kelishtiriladi. Dostavka kelishaverasizlar akamiz bilan. Boshqa viloyatlar kelishiladi. O'zimiz Buxoro viloyatiga dostavkasi tekin. Xo'sh, demak, keyingi ona bola qo'ylarimiz. Sari qo'yimiz 2ta bolasi ham bor. 2ta bolasi qo'chqormi? Urg'ochi. 2tasi ham urg'ochi mana uniki, demak. Qashqa qo'yimizni 2tasi ham qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor. Demak, mana qashqa qo'yimizniki 2ta qo'chqor, sariq qo'yimizniki 2tasi urg'ochi. Xo'sh, narxlari? 3.5 dan aytilishi. Kelishtirib beriladi. 2tasiniki qashqaniki 2ta qo'chqor, sariq qo'yiniki 2ta urg'ochi. Sariq qo'yiniki bunisiga qaraganda anchagina yirikroq. Mana qo'yimiz orqa tomondan ko'rinishi. Boshqa qashqa qo'yimizmi, demak, umumiy ko'rinishi. Ikkinchi qorin u sariqchi? 4-qorin. 4-chi qorin. 4 qorin tuqqan, 2-chi qorin tug'ish qo'ylarimizdan. Urg'ochi. Xo'sh, demak, o'q urg'ochi qorasi erkak. Qo'y narxi qancha? 3 million. Birinchi qorin, ikkinchi qorin? Birinchi qorin tug'ishi 3 million so'm narxi. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Mana qo'yimiz umumiy ko'rinishi. Mana. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, demak, chetdagi inamarka qo'yimizni. Bunisi emas. Mana unisi, mana. Bu inamarka qo'yimiz. Xo'p, bitta qo'chqor bittasi, bittasi urg'ochi. O'z bollari mana chetdagisi ikkitami? Ha, mana. Mana. Qara quloq bilan qara bara mana. Mana shu ikkitasi. Qo'yimizni o'zi ham e'tibordan zo'rroq qo'ylarimizdan. Ajjanavarlar. Xo'sh, o'sha qo'lli barmi mana uncha-ku? Qo'yni o'zi qo'lli. Xo'sh, narxi qancha bo'y? 4.5 million so'm. Inamarka qo'yimiz uzunroq bu. 4.5 million so'm, 2ta tuqqan, 1ta bolasi qo'chqor, 1ta bolasi urg'ochi. Bollari ham yirik-yirik buni. 1ta bolasi bilan 2ta bolasi ham chiqib ketdimi uni? Ha, chiqib ketdi. 2ta bolasi ham chiqib ketdi. Bular boshqalarning bolalari o'zi. Xo'sh, qo'yni zo'rini olaman degan akalarimizga mana. Mana, o'tta shoq, o'tta shoq qon qo'ylarimizdan. Qo'chqorin bollari? Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Qo'y nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. 40 kilodan ziyod tepa go'shti bor. Qo'yimiz o'zini. 40 kilo plus desak ham bo'ladi. Mana orqalardan ko'rinishiga e'tibor qo'yinglar mana. Narxi qancha bo'y? 4.5 million so'm narxi. Kelishtiriladi. Telefon qilaverasizlar akamizga. Mana bollarni e'tibordan. O'ziga teng bo'lgan qarab, onasiga teng bo'lgan bollar. 4.5 million so'm narxi. Xo'sh, biri qo'chqor, biri urg'ochi qo'yimiz birinchi qorin tug'ish yosh qo'ylarimizda mana bu ham mana. Narxi? 2.5 million. 2.5 million. 2ta bolasi bilan aksiya, demak, 2.5 million so'm qo'yimiz mana narxi. 3-chi qorin tug'ish qo'ylarimizda mana. Duragay qo'ylardan so'ragan akalarimizga duragay qo'yimiz mana. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Narxi qancha? 3 million so'm narxi. 2ta bolasi bilan 3 million so'm narxi. Mana qo'ylarimiz umumiy ko'rinishi. Demak, keyingilardan davom ettiramiz. Birinchi qo'yimiz 2ta tuqqan, ikkinchisi ham e'tibordan zo'rrog'i, juni olingani, u ham 2ta tuqqan, mana bu qo'yimiz 3ta tuqqan, 2ta bolasi nobud bo'lgan, 1ta bolasi bilan qolgan. Narxi 2.5 million so'm birinchi qo'yimizni. Mana bu qo'yimiz, demak, narxi 2.5 million so'm. Xo'sh, ona bachalarning narxi qanchadan? 3.5 million so'mdan. 3.5 million so'mdan ona bola 2talik tuqqan qo'ylarimiz, qaysini bolasi qo'chqor, qaysiniki urg'ochi? Ana oppoqniki ikkalasi urg'ochi. Xo'sh, oq qo'yimizni, demak, 2ta bolasi ham urg'ochi, qora quloqchi? Qora quloqning kalbachalari 2ta qora quloq. Mana 2ta qora quloq. Mana. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Ikkalasi ham yosh qo'ylarimizdan. Mana qo'ylarimiz umumiy ko'rinishi. E'tibordan zo'rroq qo'ylarimiz. E'tibor qilasizlar, qo'ylarni e'tibordaniga. Qaysidir og'roqrog'i bor, qaysidir semizrog'i. Shunga qarab akamiz narx aytibdi. Narxini o'zlaringiz kelishaverasiz, olaverasizlar mana. Oq qo'yimiz orqa tomondan ko'rinishiga e'tibor qilinglar mana. Semizroq bu. Demak, mana qo'ylarimizning umumiy ko'rinishi. Hammasi bu yerda demak, 2talik, 3talik tug'adigan qo'ylar, tuqqan qo'ylarimiz. E'tibordan zo'rroq mana inamarkasi ham bor. Qaysini bolasi qo'chqor, qaysiniki urg'ochi, hammasini demak, to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Shunga qarab aloqaga chiqasizlar akamizga mana. Mana. Xo'p, demak, endi xudo xolasi bittaliklarni ko'rsatib o'tamiz. Bittalik ham bor, shoxdor qo'chqorimiz ham bor,
Xo'sh, Edilbay deyapti, Edilbay Qo'chqorimiz ham bor. Uni ham ko'rsatib o'tamiz, kimga qaysi ma'qul o'shanga qarab aloqaga chiqib narxlarini kelishib olaverasizlar. Ekran yuzidagi telefon raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Urushadiganmi? Ha, bu yerda urushadigan qo'chqorlarimizdan mana. Shohdor qo'chqorimiz, nechi yoshar bo'y? Xo'sh, deyapti, shohdor qo'chqorlardan mana shohdor qo'chqorimiz umid ko'r. Urushadi. Uradiyammi? Yo'q, odam urmaydi. Odam urmaydi, prosta o'ynaydi. Xo'sh, 1 yoshar qo'chqor. Endi tish tashagan demak. Tishini bitta ko'raylik aka. Mana. Tishini tashagan barram. Dastak. Mana 2 tish, 2 tish to'ldiribdi o'zi. Shak. Shak. Xo'sh, narxi qancha bo'y? Buni 4 million so'mga beramiz. 4 million so'm. Mana, shohdor qo'chqorimiz demak, xohlovchi urug'chilik uchun o'lsin. Mana, duragay qo'chqorlarimni xohlovchi demak, urush qo'yiladigan, urush urushadigan qo'chqorlarimizdan. Xo'sh, endi ichkariga kirsak bo'ladi? Ha. Keling. Tengi bilan, ha. Xuddi shuni aytib o'tganimizda, teng-tengi bilan deganda, 2 tish qo'chqor olib kelasizlar, urush qo'ydirib ko'rasizlar qo'chqorimiz. Ikkinchisi, Edilbay deganimiz, mana bu qo'chqorimiz mana. Lingi daroz qo'chqorlarimizdan. Bu necha yoshar bo'y? 1 yoshar, bir tishimiz mana. Mayni boribdi. Mayni barasi ol tish buzmagan mı? Yok ana. Mana olu. Mana tish buzmagan qo'chqorlarimizdan. Narxi qancha bo'ldi? 5 million. 5 million so'm. Yiriklikka e'tibor qilinglar mana. Mana 40 kilodan ziyod go'shti ham bor. 40 kilodan ziyod go'shti ham bor. Chiqmasin bo'y. Xo'sh, demak bu yog'i bittalik qo'ylarimiz. Hammasi demak одночкалар bitta tuqqan variant qo'ylarimiz. Bollar hammasi yirik-yirik mana ularni ham mana. Zod uchun masalan u ham bor qisir. Bebalo o'zi. Qaysisi? Ana. Qo'chqormi? Yo'q, urg'ochi. Xo'sh, mana shu qo'yimiz mana. Bu qanaqa paroda bu? Bu antiqaroq, antiqaroq ekanmi? Aha, boqilgan. Boqilgan. Qancha narxi? 3 million so'm. 3 million so'm qo'yimiz narxi. E'tibordan zo'rroq qo'ylarimiz. Xo'sh, bittaliklar narxi qanchadan bo'y? Har xil 2.5 dan 3.5 gacha bo'l. Xo'sh, 2.5 million so'mdan 3.5 million so'mgacha, 3 million gacha mi? 3.5. 3.5 gacha. 3.5 mana. Xo'sh, mana ikkita bitta bolasi bilan mana bolasi o'ziga teng 3.5 million so'm. Bolasi qo'chqor. Onasi qayta bo'g'oz bo'lgan o'zi. Xo'sh, mana unisincha mana qora quloqni? Bu yo'q. Sotilmaydi bu. Xo'sh, buchi? Bu sotiladi 3 million bu. 3 million so'm. Qo'chqormi, urg'ochimi? Bolasi urg'ochi 3 million so'm narxi mana. 3 million so'm. Xo'sh, buni bolasi bumi? Yo'q, ana qora quloqniki bu. Bu qora quloqniki. Mana bu qora quloq birinchi qorin tug'ish barra ekan u. Qo'chqorim bolasi? Urg'ochi. Narxi qancha? 2 million so'm. Mana shunday bu yerda demak hamma varianti bu. 2 million so'mlik ham bor, 3 million so'mlik ham bor, 3.5 million so'mlik ham bor. Hamma varianti bu. Mana unaqa qo'chqorni udari ham bor. Aytdim-a, sakraydi, va? O'ynaydi-ku faqat. Xo'p, demak aloqaga chiqasizlar akamizga. Mana qo'chqorlarimiz. Qo'chqor so'raganlarga qo'chqor, urg'ochi qo'y so'raganlarga urg'ochi. Hammasini demak to'liq ma'lumotini berdik. Telefon raqamini bitta ayting bo'y. 91 lik. 412 77 75. Aloqaga chiqasizlar, narxlari xuddi shunday kelishtirib beriladi. Qo'y so'ragan akalarimiz, xo'sh, ta'minotchi akalarimiz bemalol aloqaga chiqinglar. Optim bir joydan olasizlar, bir joydan kelishtirib ham olib bilasizlar akamizdan demak. Demak, keyingi qo'yimiz mana. Surxon paroda qo'ylarimizdan. Narxi qancha bo'ladi? 4 million. 4 million so'm qo'chqormi? Qo'chqor. Mana, bolasi qo'chqor, 4 million so'm narxi mana qo'yimiz umumiy ko'rinishi. 3-chi qorin tug'ish. 3-chi qorin tug'ish. Yo'q, sholi. Etibordan ham zo'r. Shunday, etibordan zo'rroq qo'ylarimizdan. 30 kilo bormi? Ha. 30 kilo joy go'shti, go'shti ham bor. Barasini o'zi ham chiqadi bir 30 kilo. Barasini ham o'zi qo'chqor mana 30 kilo barasini ham o'zi chiqadi, xudo xolasa. Xullas, telefon qilasizlar, kimga qaysi ma'qul shunga qarab aloqaga chiqinglar akamizga. Opshi hammasini menimcha to'liq ma'lumotini berdik. Bitta yarimta qolgan ma'lumotlar bo'lsa akamiz o'zlariga telefon qilib kelishib olaverasizlar. Adresimiz yana bir bor aytib o'taman. Buxoro viloyati Romitan tuman. Xo'sh, Bog'saydon mahalla. Saroycha qishlog'im bor. Bog'saydon qishlog'i. Bog'saydon mahalla, Bog'saydon qishlog'i demak. Aloqaga chiqasizlar akamizga. Xo'sh, demak ikkita yetim barralarimiz. Yetim barralar qanchadan? 8'dan. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. 2 zak. 2 zakchi. Bir qo'chqor, bir urg'ochi. Narx qanchadan? 800'dan. 800 ming so'mdan kelishtiriladi. Bir joyga oladiganga 800 ming so'mdan. Yana kelishasizlar akamiz o'zlari bilan. Birontasi kelishtirilmay bermaydi, chunki hammasi bozor narxi aytilibdi, bozor narxiga qarab kelaveringlar. Akamiz qo'llarini siqib bemalol tortishib olaverasizlar. Uylardan kelib oladiganlar, uylardan chetdan telefon qiladigan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Buxoro bo'ylab dastavkasi tekin. Boshqa viloyatlardan kelishilgan holda bo'ladi.